Assalomu alaykum. Bugungi kunda maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyatini tubdan isloh qilish, xususan maktabgacha ta'lim xizmatida mehnat qilayotgan pedagoglar, rahbar, direktorlarni o'z ustida tinimsiz izlanishlari uchun turli ko'rik-tanlovlarni tashkil etish yaxshi an'anaga aylanib ulgurgan. Misol uchun Andijon tumanidagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ayni bu masalada eng faol maktabgacha ta'lim tashkiloti direktori nominatsiyasi bo'yicha ko'rik-tanlovlarni o'tkazilishi yaxshi an'anaga aylanib ulgurdi. Feruza opa, umuman mana shu o'tgan 5-6 yil davomida aynan shu tizimda amalga oshirilgan islohotlar, yangiliklarga to'xtalib o'tsangiz. Bugun mana bizni Andijon tumanimizda O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirligining viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasini topshiriqlari yurosini ta'minlagan holda mart oyi eng faol maktabgacha ta'lim tashkiloti direktorlari oyligi deb e'lon qilindi va bundan biz juda xursandmiz. Yangi O'zbekistonning kelajagi bolalar va ularni jondan sevgan holda men tarbiyachi vazifasini tanlaganman va bundan men juda ham xursandman. Umuman mana shu tizimda yangiliklar, umuman mana 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni maktabga qabul qilinishi, undan tashqari mana shu 2 yoshgacha bo'lgan bolalarni bog'chaga qabul qilinishi, bu yerdagi uslub qo'llanmalar, yangi metodlar haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Biz barcha maktabgacha ta'lim tashkilotlarimizda ilk qadam va ilm yo'li davlat dasturlari asosida ish rejalar tuzgan holda amalga oshiryapmiz faoliyatlarimizni. Bugun bundan tashqari yana boshlang'ich ta'lim ga tayyorlash borasida 1 yillik majburiy bepul ta'limlarimiz joriy qilindi va bunda bizda bolalarni 1 yillik majburiy ta'limga 4 soatli o'quv dasturi asosida, bunda ham ilm yo'li davlat ta'lim dasturlari asosida faoliyat olib boryapmiz va bolalarimizni 1 sinfga, boshlang'ich ta'limga tayyor holda o'yin faoliyati, ularga 1 sinfda o'quvchi emas, balki o'shinga tayyorlab o'yin, didaktik o'yinlar tashkil etishda tarbiyachilarimiz, barcha pedagog xodimlarimiz jon dildan xizmat qilishmoqda. Endi tan olish kerak, shu vaqtgacha umuman mana 3-4 yil avval bog'chaga farzandlarini ota-onalar bir ikkilanib borardi. Borgisi kelmasdi, chunki bu yerdagi ta'lim sifati, mazmuni o'ziga xos emas edi-da. Mana bugun yangi vazirlik tashkil etilgandan keyin yangicha bir qarash bo'ldi. Yangicha yangi O'zbekistonning yangi bog'chalari paydo bo'lyapti-da. Siz aynan muassasangizda nima ishlarni amalga oshiryapsiz bu borada? Bu bo'yicha mana o'zingiz aytib o'tganidek, ta'lim sifati, yuksak tarbiya va oila ota-ona hamkorligi deb e'lon qilindi. Bundan biz ota-onalar bilan hamkorlikda mana yangi mana Vazirlar Mahkamasi prezidentimiz qarorlari chiqdi. 2 yoshga bolalar, bolalarni qamrovi oldingi yillarda past edi. Hozir biz 90%ga olib chiqish uchun harakat jondirdan harakat qilyapmiz va bunda bolalarimizga ota-onalarga to'g'ri tushuntirgan holda. Bundan tashqari biz barcha maktab ta'lim tashkilotlarimizni prezidentimizning tashabbuslari bilan qayta ta'mirlandi, joriy ta'mirlandi, qayta qurildi va hozir bolajonlarimiz ajoyib bahridili ochiladigan bog'chalarda ta'lim olmoqdalar. Yilning eng faol maktabgacha ta'lim tashkiloti direktori. Viloyatda o'tkazilayotgan ushbu ko'rik-tanlov dastlab hududlar miqyosida saralov asosida tashkil qilinmoqda. Har bir tashkilotning yetakchi, ilg'or, tashabbuskor va eng asosiysi zamon bilan hamnafas bo'lgan direktorlari hayotda mehnat faoliyatida amalga oshirayotgan ishlarini hakamlar hay'ati oldida hisobot tariqasida ko'rsatib berishmoqda. Mohir opa, maktabgacha ta'lim tashkilotlariga bola qamrovi ortib boryapti-da. Eng asosiysi, bog'chani tamomlagan bolajonlar bugun maktablarda bemalol o'qiyapti, to'g'rimi? Har bitta tizimga, har bitta bog'chaga chuqur yondashishga, kirishga imkoniyat berdi. Mana o'zimning ish faoliyatidan kelib chiqqan holda aytsam, faqat musiqa rahbari bor bo'lardi biz shtatda. Endi jismoniy tarbiya yo'riqchisi shtati berildi. Ingliz tili, rus tili shtati berildi. Va logoped, defektolog shtatlari berildi. Bu degani bolani bog'chada bo'sh vaqti yo'q. Avvalgi tizim o'tdi. Bolani faqat ushlab turish uchun beriladigan zamonlar. Endi faqat bilim. Hozirgi bolalar shu darajada chaqnoqki, bilimlari teran, fikrlashi bemalol gaplashib o'tirsa bo'ladi. Bitta bola bilan suhbatlashsangiz, u o'zi ham dunyo qarashi bo'yicha hamma yoqda gapirib beradi. Bolani qaytarish kerak emas, fikrini eshitish kerak.
küçüğünü yapardım, otağınasını yapardım, körüp giden bronda irtagini yapardım. Bolanın sözünü bölüş gerekmez. İştamız, hazır ki bollar mahtabke tayyar halatta bol yaptı. Bana hazır mahtabke 7 yaştan kabul kılınışı, bu yine hem cüde katta imkaniyat. Yani yine bir yıl devamında bolanı mahtabkece talimde ısıp ulgayadı. Vakti de uhleyedi, avukatlanadı ve bilimlerde tolu döküs olan. Bu albatta mahtabda bir hazır ki bollar cüde bilimli bollar bolan. Mana bu direktor faoliyatimda oldin o'qituvchi bo'lib ishlaganman matematika. Bog'chaga borgan bola bilan bormagan bolani hattoki yuqori sinfda ham sezilishlarini ko'rganman. Bu bog'chalarda mana biz ishlayotgan vaqtimizda maktabda tayyor holatda dars berar ekanmiz. Mana hozir maktabgacha ta'limda vaqt kelsa o'sha bitta barg rasmini chizish naqadar qiyinligini, lekin o'rgatib boryapmiz, hamma izlayapmiz. Endi mana hozir maktabgacha ta'lim vaziri alohida bo'lgandan keyin har bitta bog'chadagi bog'chaga tarqatma materiallar berdi. Gruppamız neşte bosa şu halatı tüks biril yaptı. Didaktik materyaller, til oktuğusu için alakıda, musika rahbarı için alakıda, cismani tarbiye yoruktusun alakıda. Tayyar bizge şipargan kanı birip koydu davran. Hazır bu fakat işleyimiz halas, mihnat kılamız cemağımı bilen bergelikte özümüzden qattiq mehnat qilamiz. Siz ota-onasiz da, farzandingizni bog'chaga bergansiz bir paytlar, to'g'rimi? Endi hozir katta bo'lgan, endi hozir u bog'cha bilan bugungi bog'chaning farqi bor deb aytib o'tyapsiz-da. Endi mana nasib nabiralarni bog'chaga beriladigan jarayon. Endi qarang, aynan shu bog'chalarda sizni bergan farzandlaringizni bergan bog'chalarda bugungi kun bog'chalarning farqi qanday? Ichimdagi gapni aytdingiz. To'g'ri, hozir farzandlarimiz bog'cha yoshidan o'tib qoldi. Xudo xolasa nabiralarni beramiz. Voy, hozir bolalarim shu yoshda bo'lsaydi degan fikr o'tdi mendan ham. Albatta juda katta farqi bor. Ishdan kelganimizcha ushab turibdi, nimandir o'rganyapti. Qorni to'yyapti deb tashab ishga qarab qochganmiz. Hozir bog'chaning ichida turib hamma narsani o'rganib bo'lyapti. Maktabga tayyor o'quvchi, ertaga o'qituvchi albatta avvalga nisbatan qiynalmasdan dars mashg'ulotlarini o'tib boradi. Maktab bilan bog'chaning baribir farqi bor. Bog'chaga bormagan bola maktabga tushib qolsa, umuman o'qituvchi qiynaladi. Bar yakka tartibda e'tibor berilmaydi maktabda. Hamma bola bog'chaga berish kerak. Mana hozirda oilaviy bog'chalarni tashkil etishi, xususiy bog'chalar tashkil etilishi, mana davlat bog'chalarimiz bilan yonma-yon xususiy bog'chalar ham ishlayapti. Oilaviy bog'chalar ham ish faoliyatini yurgizyapti. Endi raqobat ketyapti. Yana ham yaxshi ishlashga harakat qilyapmiz. Iyi, bolalar nimaga u bog'chaga ko'proq boryapti? Nimaga oilaviy bog'chaga ko'proq boryapti? Qani ko'raylikchi, nimalar qo'shilyapti? Biz ham shu narsalarni davlat bog'chalarida tashkil qilishga, yana ham o'quv programmalarida boyitishga harakat qilyapmiz. Sifatli ta'lim va ota-ona hamkorligi bu jihatlar yil davomida Andijondagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari oldiga qo'ygan eng muhim va dolzarb vazifa. Ko'rik tanlovida ham bilish mumkinki, bugun maktabgacha ta'lim tashkilotlarining rahbarlari nafaqat ishbilarmon, hunarmand, o'z navbatida bolalar bilan ishlashda yangicha yondashuvlarni ham amaliyotda qo'llamoqdalar. Raqobatdosh kadrlarni tayyorlash aslida bog'chadan boshlanadi, boisi bola 5 yoshgacha bo'lgan davrda ko'plab manbalarga, ma'lumotlarga ega bo'ladi. Dunyo qarashi o'sadi, yuksak ma'naviyat egasi bo'lishi uchun dastlabki qadam tashlanadi. Nozima, biz ham bog'chaga borganmiz, bog'chadagi sharoitlarni ko'rganmiz, o'rganganmizda endi mana yangi O'zbekistonning bog'chalari haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, mana siz faoliyat yuritayotgan bog'cha zamonaviy, o'ziga xos bejirim bog'cha. Maktabgacha ta'lim tashkilotiga bolajonlar oqimi ham juda ko'p, to'g'rimi? Mana shu islohotlarning samarasi sizni oldingizga qanchalik bir mas'uliyatni yuklayapti deb o'ylaysiz? Andijon viloyati, Andijon tumani 2-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti 2021 yilda qayta investitsiya dasturidan chiqdi. Hozirda juda ham hashamatli, zamonaviy va barcha sharoitlarga ega bo'lgan bog'cha bizga qurib topshirildi. Buning uchun barcha bolajonlar ham, ota-onalar ham hammasi minnatdor. Shunday sharoitlarni yaratib bergani uchun katta rahmat, tashakkur aytamiz va o'z mehnatimiz bilan, izlanishimiz bilan javob beramiz albatta bu biz uchun yaratilgan sharoitlarga.
Mana bugün ko'rik tanlovni kuzatib turibmizda. Har bitta maktabgacha ta'lim tashkilotining rahbari izlanuvchan, tashabbuskor, hatto hunarmand ham bo'lish kerak ekan, to'g'rimi? Ha, mana shu tanlovda siz mana shu o'zingizni raqiblaringiz bilan nimani fikr almashdingiz va nimani o'rgandingiz bulardan? Bugun mana eng faol direktorlar tanlovi bo'lib o'tdi. Bu tanlovda biz o'zimizga yana ham motivatsiya kuch oldik desam hech ham adashmagan bo'laman. Bugun mana rassomchilik, shoirlik, o'zkiralarimizni ko'rsatib namoyon qildik. Raqqosalik, hamma sohalar bo'yicha tanlovda ishtirok etdik va bu tanlovda ishtirok etganim uchun juda ham xursandman. Nimani namoyish qildingiz siz bugungi tanlovda? Har sohada o'zimni ko'rsatdim. Aynan bitta sohada emas. Bugungi kun rahbarini siz qanday baholaysiz? Qanday bo'lish kerak deb o'ylaysiz? Bugungi kun rahbari zamonaviy, har tomonlama o'z ustida ishlagan, izlanuvchan va to'xtab qolmaydigan rahbar bo'lishi kerak. Nafaqat maktabgacha ta'lim sohasida, balki barcha sohalar, hunarmandlik har bir sohada o'zini ko'rsata bila olish kerak va xodimlar oldida o'zini namuna bo'la olish kerak deb bilaman. Tanlov nizomida belgilangan barcha shartlar ishtirokchilar tomonidan mohironalik bilan ko'rsatib berildi. Qo'l mehnati, tashkilotdagi sog'lom muhitni qaror toptirish, jamoadagi ahillik, bolajonlar bilan ishlash uslublari, ota-ona hamkorligi masalalari namoyishlarda o'z ifodasini topdi. Sog'lom turmush tarzini targ'ib etishga xizmat qiluvchi sport bellashuvlarida esa rahbarlarning mahoratlari yana bir bor sinovdan o'tkazildi. Yakunda eng faol, tashabbuskor, ilg'or maktabgacha ta'lim tashkilotlari direktorlari tashkilotchilar tomonidan munosib rag'batlantirildi.